Bismillahirrahmanirrahim. Şifahiye dersini, yani 74. dersini uçtan aldım. Şu kaydını bilip olsak inşallah yaxşı bo'ladi. Muzari fe'lida, yani hazır ikili zaman fe'lida nechta holat bor deyilsa, 3 holat bor deb javob beriladi. Birincisi mana raf, ikincisi nasb, üçüncüsü jazmdir. Ko'pincha raf alomati zamma, yani u, nasb alomati fatha, yani a, va jazm alomati sukun bo'ladi, yani dumaloq belgi. Raf holati mana birincisini o'tamiz. G'oyib üçüncü şahs mana yaktubu. Yukarıda aytildi raf alomati zamma mana ko'pincha. Birinchi tepasiga zamma nazarda tutilyapti. Yaktubani bu yerda raf alomati i'rob nomi hisoblanadi. Buni quyida o'tamiz qoidasini. Muxotob mana ikkinchi şahs mutakallim. Birinchi şahs mana aktubu, naktubu. Birinchi tepasiga zamma bu yerda bu fe'l raf holatida turibdi deyiladi. Muzori fe'lining şahs qo'shimchalari esa, ya'ni mana bu 5 sig'adi. 5 sig'adi. Bir sig'aga ya'ni shaxs qo'shimchalari qo'shilmagan. Bir sig'ada xo'p lom illat harfi bo'lmasa raf holati zamma bilan belgilanadi. Bizga ma'lumki, sarf ilmida 3 illat harfi bor: vav, alif, yo. Bu yerda hech qaysi illat harfi topilmayapti. Shuning uchun raf holati zamma bilan belgilanadi. Belgilandi. Mana birinchi tepasi zamma. Bu yerda ham xuddi shunday. Tasniyalar mana yaktubani, taktubani. Muzakkar jamlari taktubuni, yaktubuni. Va muxotob muannas birligida taktubini. Raf alomati i'rob nuni deb ataluvchi nundir. Mana bu qizil deb belgilab qo'ygan nunni nazarda tutilyapti. Bu yerda raf alomati i'rob nuni hisoblanadi. Bularga jazm qiluvchi, nasb qiluvchi harflar kelsa, bu nunlar tushirib yuboriladi. Shuning uchun bu i'rob nunlari raf alomati deb aytiladi. Eslatma, oxir illat harfi bilan tugallangan fe'llarda illat harfini zamma bilan aytish tilga og'ir bo'lgani uchun raf alomati bo'lgan zamma bordek faras qilinsa-da soqat bilan aytiladi. Yarmi aslida yarmi yu bo'lgan, mana yarmi yu deb tilga aytish qiyin bo'lgani uchun yeni tepasiga zammani tushirib yuboramiz. Bu sarf ilmidan bizga ma'lum, yoki zamma og'ir, unday zammani tushirib yuboramiz deb aytiladi. Yad'u asada yad'u bo'lgan, mana vavga zamma og'ir, unday vavni tushirib yuboramiz, shunda yad'u bo'ladi. Faraz qilamiz, shu yerda vavni tepasida ham yoni tepasida ham zamma turibdi deb. Yaxshi asada yaxshayu bo'lgan. Sarf qoidasi shunday qoida bor: yo mutaharrik, ya'ni harakatli, moqabli maftuh, ya'ni uni oldidagi harfning harakati, ya'ni fathali. Harakati fathali bo'lgani uchun unday yon alifga qalb qilamiz deyiladi. Yaxsha, ya'ni qalb qilamiz degani alishtiramiz degani bo'ladi. Yaxsha ko'rinishga keladi. Yurma, yurmayu bo'lgan, mana bu yaxsha bilan qoidasi bir xil. Shuni bilib olaylik, raf holatida bu illat harflar o'z o'rnida turadi. Jazm qiluvchi harf kelsa, bu illat harflari tushirib yuboriladi. Uni quyida o'tamiz qoidasini. Muzori fe'lining oldiga nasb va jazm qiluvchi harflar kelmasa, albatta raf holatida bo'ladi. Shuningdek, bo'lishsizlik alomati bo'lgan la va ma harflari bilan kelganda ham muzori raf holatida bo'ladi. Bu xil muzori fe'li nafi yoki muzori manfi deb yuritiladi. Fe'li nafi sarfi mana la yaktubu. Yaktubu yozadi bo'lsa, la kirgandan keyin uni bo'lishsizlik aylantiradi-da yozmaydi degan ma'no beriladi. Muxotob mana mutakallim. O'z o'rnida turibdi fe'llar. Raf alomati raf holati tushunarli bo'lgan bo'lsa, nasb holatiga o'tamiz. Mana nasb qiluvchi harflar an, lan, izan, kaydir. Izan bu yerda har doim ham muzori fe'li nasb qilavermaydi. Uni shartlari bor. Quyida endi bu darsimizda berib o'tmadik, dars cho'zilib ketmasligi uchun. Bilib olaylik, izan doim ham muzori fe'li nasb qilavermaydi. Shaxs qo'shimchalari bi sig'ada nasb belgisi fathadir. Mana yaktuba, yaktuba asada yaktubu edi. Mana lan, ya'ni nasb qiluvchi harf kirdi va oxirini fathali qilib qo'ydi. Ushbu bi sig'ada mana nasb belgisi fatha o'z o'rnida turibdi. Qizilda belgilab qo'yganman. Illat harflardan vav va yoni fatha bilan aytish tiliga og'ir bo'lmagani uchun sog' harflardan farqsiz shu bi sig'ada fatha bilan nasb bo'laveradi. Yarmiya, lan yarmiya. Yuqorida o'tdikki, raf holatida yarmiyu edi, yoga zamma og'ir, u zammani tushirib yuboramiz dedik. Ya'ni endi nasb holatida yoga fatha og'ir bo'lmas ekan, o'z o'rnida turar ekan. Lan yarmiya, an yadova deb o'qiladi. Faqat oxir alif bilan tugallangan fe'llarda nasb alomati fatha taqdirda ko'ngilda bo'ladi. Lan yaxshi aslida lan yaxshaya edi. Bu yerdagi yen tepasi fatha ko'ngilda bo'ladi. Lan yaxsha qilib o'qiladi. Hargiz qo'rqmaydi degan ma'no beriladi. An yurmaya, an yurmaya.
ən yürmə əsədə ən yürməyə edi. Bu yerdə y-nin faraz qılamız tepəsində a bor deyib. Təsniyələr 4-də mana yektuba, yektuba, taktuba, taktuba nəzərdə tutulyapti. Müzəkkər cəmlər 2-də, yəni yektubu, taktubu nəzərdə tutulyapti. Bu muxatab müannəs birliyində, yəni taktubi nəzərdə tutulyapti. Ushbu cəm 7 siğədə, yəni mana şu barcha siğədə, yəni 7 siğədə raf alamatı bo'lgan i'rob nuni yo'qotilishi bilan fe'l nasb holatiga ko'chadi. Yektuba mana aslida mana bu nasb qiluvchi harf kirmasdan oldin yektubani edi. Nasb qiluvchi harf kirdi, bu i'rob nunini tushirib yubordi. Oxirini ham qaraylik, taktubi aslida taktubina edi. Nasb qiluvchi harf kirishidan oldin nasb qiluvchi harf kirdi va i'rob nunini tushirib yubordi. Taktubi bo'lib qoldi. Nasb holati lan bilan nafi qilingan muzori fe'lning tuzilishi mana bu yerda berilgan g'oyib, muxotob, mutakallim deb. Nasb holati tushunarli bo'lgan bo'lsa jazm holatiga o'tamiz. Jazm qiluvchi harflar mana li, la, lam, lamma, indir. Lam illat harfi bo'lmagan muzori fe'llarning shaxs qo'shimchalari bi sig'ada jazm alomati sukundir. Mana yaktubi, taktubi, lam yaktub, lam taktub. Yaktub asada yaktu bu edi, jazm qiluvchi harf kirdi va oxirini sukun qilib qo'ydi. Va yana lom illat harfi bo'lgan muzorilarda jazm holatida lom o'rnida illat harfi tushiriladi. In yaxsha, in yad'u, in yarmi. In yarmi aslida qanday edi? Yarmi edi. Jazm qiluvchi harf kirdi va bu illat harfi tushirib yuborildi. Shunda in yarmi ko'rinishiga keldi. Tasniyalar 4-da ya'ni mana bu yaktuba, taktuba, taktuba, taktuba nazarda tutilyapti. Muzakkar jamlari 2-da yaktubu, taktubu va muxotab muannas birligida ya'ni taktubi raf alomati bo'lgan i'rob nuni yo'qotilishi bilan fe'l jazm holatiga o'tadi. Mana in yaktuba asada yaktuba ni edi. Jazm qiluvchi harf kirdi va bu i'rob nuni tushirib yuborildi. Jahd fe'lining tuzilishi mana berilgan g'oyib, muxotab, mutakallim sig'alari g'oyib 3-chi shaxs, muxotab 2-chi shaxs, mutakallim 1-chi shaxs. Eslatma, muannasning jamlari yaktubna va taktubna sig'alarida fathali nun shaxs alomati ismi zamir bo'lgani uchun 3 holat ham o'zgarishsiz qoladi. Mana yadxulna raf holatida ham, an yadxulna nasb holatida ham, lam yadxulna jazm holatida ham bunlar o'z o'rnida turibdi. Buni o'z o'rnida turishining sabablaridan biri mana bu yerda misolda qaraylik. Lam yaktubna endi jazm qiluvchi harf kirdi. Bu nunni tushirib yuboramiz desak, mana bu yuqoridagi lam yaktub bilan bir xil bo'lib qoladi. Va ma'no chiqarishga, ma'no berishga qiynalib qolamiz va shuning uchun buni o'z o'rnida qoldiramiz. Lam yaktubna bo'ladi. Muxotabda ham lam taktubna o'z o'rnida turadi. Muzori fe'li borasidagi qoida mana shundan iborat edi.